Sartaroshlar mavjud emasmi? Bir yigit soch soqolini oldirish uchun sartaroshxonaga kirdi. U o'ziga xizmat ko'rsatayotgan sartarosh bilan maroqli suhbatga chog'lana boshladi. Ular ko'p mavzular haqida suhbatlashdilar. To'satdan gap mavzusi xudoga borib taqaldi. Sartarosh dedi: "Qara, men sendan farqli o'laroq xudo yo'q deb hisoblayman." "Nega bunday deb o'ylaysan?" so'radi mijoz. "Xo'sh, bu juda oson. Masalan, Xudoning mavjud emasligini bilmoqchi bo'lsang, shunchaki ko'chaga chiq. Aytchi menga, agar Xudo bor bo'lganida shunchalar ko'p odamlar kasal bo'larmidi? Bolalar qarovsiz qoldirilarmidi? Rostdan ham Xudo mavjud bo'lganida hech qanday og'riq ham, g'am, tashvish ham bo'lmasdi. Men Xudo bunday narsalar bo'lishiga yo'l qo'yadi deb o'ylamayman." Mijoz bir muddat o'ylanib qoldi. Biroq bu dalillarga qarshilik qila oladigan javobni bera olmaydi. Sartarosh ishini tugatdi va mijoz ko'chaga chiqdi. Sartaroshxonani tark qilishi bilan yo'lda uzun soch soqolli bir kishini ko'rib qoldi. Uning soch soqolini oldirganiga ancha vaqt bo'lgani shundoq bilinib turar edi. O'zi ham juda isqirt edi. Mijoz yana qayta sartaroshxonaga kirdi va sartaroshga qarata dedi: "Bilasizmi, sartaroshlar ham yo'q ekan." "Nimaga bunday deb o'ylayapsiz?" so'radi sartarosh. "Mana men sartaroshman." "Yo'q," xitob qildi mijoz. "Ular mavjud bo'lmagan odamlar. Chunki agar bor bo'lganlarida ko'chadagi anavi kishiga o'xshash uzun soch soqolli kishilar qolmagan bo'lardi." "Ehe, sartaroshlar bor. Odamlarning o'zi kelmasa, ayb ularda emas-ku?" "Hada," tasdiqladi mijoz. "Gap shunda-da. Alloh bor. Faqat insonlar unga tomon talpinmaydilar, yuzlanmaydilar. Shuning uchun ham dunyoda g'am, tashvish, aziyatlar ro'y beradi."